Assalamu alaikum barchaga, xayrli kech. Yaxshi ko'rinyapti, eshitilyaptimi? Alaykum. Yaxshi ko'rinyapti, eshitilyaptimi Instagramga? Assalomu alaykum. Ha. Bugun sizga juda ham zo'r narsani o'rgataman, juda ham zo'r metod. Hop. Yaxshi ko'rinyapti, yaxshi eshitilyaptimi? Havas yaxshi qizlar. Hozir men guruhga o'tib olaman. Yo'q, Instagram va YouTube'da. Instagram va Telegram'da bo'lyapti. Ko'pchilik YouTube ekranimizdagi uchun bugun biz siz bilan mana bu plakatdan gaplashamiz. Juda yaxshi. Xo'p. Men bugun sizga bir zo'r metodni, zo'r usulni o'rgataman. Bu usul orqali shundoq buni yozib olasiz. Buni bir nechta vaziyatda hozir ko'rib chiqamiz. Shundoq yozib olasizda, keyin vaziyatlaringizga qo'yib chiqamiz. Bo'ladimi? Hammasi yaxshimi? Telegram sizda yaxshimi? Yaxshi. Zo'r. 400'dan iştirakçı. Xo'p, bu efir orqali qaysi vaziyatlaringizni hal qilmoqchisiz? Yozing. Men o'zimda yozib olaman. Ulgurganimcha albatta. Va men sizga anaqa bu usulni tushuntirayotgan vaqt, metodni tushuntirayotgan vaqtda men aytib o'taman. Tez-tez yozamiz. Ishga kirish. Kirish. Farzandli bo'lish. Bo'lish, uy olish, pullarimni olish. Olish, munosabatni tiklash, hop, qamoqdagi inson chiqishi, chiqishi, yetadi menimcha. Keyin yana so'rayman sizdan, tushuntirayotganda yana so'rayman. Hop, hop, boshlaymiz. Hamma daftar ruchkasi bormi? Plus qo'ying, daftar ruchka bizga yozib olishimiz kerak. Men buni Telegramdan rasmini ham yuboraman. Mohiyatini yaxshilab tushunib oling. Chunki zaps berilmasligi mumkin. Hop. Pul bo'yicha sog'lig'imizni tiklash boshlaymiz. Unda plus qo'ydingiz. Zo'r. Zo'r. 500 ga yaqinlashdik ishtirokchilar. Xo'p. Xuddi mana bunday yozib olasiz. Qarang, birinchi biz muammoni yozamiz, keyin muammoga savol beramiz. Aslida bugun dars orqali siz shuni tushunasizki, qizlar, biz o'zimiz muammoni qo'yib yubormayotganimizni, o'zimiz shu muammo hal bo'lishini xohlamayapmiz, o'zimiz ishonmayapmiz shu muammo hal bo'lishiga. Shu qadar muammoga kuchli kirib ketganmiz, muammoni zarracha o'zgartirishni xohlamayapmiz.
bugungi efir orqali bize muammo maydonidan yechim maydoniga o'tamiz. Kvant maydon bor-ku, bu maydondan bir onda sakrab bu maydonga o'tish. Shunchalar tez, shunchalar oson aslida siz qo'yib yuborishingiz orqali. Sizni har doim esingizda saqlang. Sizni ongingizda vaziyat hal bo'lmadimi? Shu uchun real hayotda hal bo'lmayotgan bo'ladi. Siz ongingizda hal qilishingiz bilan, mana bu yoqda nazaringizni o'zgartirishingiz bilan real hayotda hal bo'lishni boshlaydi vaziyat. Siz psixologga borganingizda ham, kurslarda qatnashganingizda ham sizni nazaringiz, fikringiz o'zgarib ketaveradi. Mana shuning natijasida hayotingizda, real hayotingizda natijalar boshlanadi. Bugun esa men sizga beradigan metodim siz o'zingiz anaqa, lekin yana javobgarlik sizda qoladi. Siz o'zingiz o'tirib javobgarlikni olib, ha, bo'ldi. Mandan bo'lsa, demak mandan. Men ishlayman shu narsani. Shunaqa hayron qolasiz hozir dars oxirigachada. Har bir vaziyat qanchalik siz orqali sodir bo'layotgan, atrofda hech qanaqa aybdor inson yo'qligi. Ya'ni atrofdagilar emas bizga muammoni berayotgan. Biz o'zimiz shuni ushlab turganimizni ko'rasiz. Har qanday holatda, har qanday vaziyatda men o'zim juda ko'p buni bir necha yillar davomida ishlatib kelaman bu metodni va o'zim buni takomillashtirib, yangiliklar qo'shib, ayirib shu holatga olib keldim va bugungi efirda sizga beraman buni. Xo'p, tayyor bo'lsangiz, mana birinchi biz muammoni qo'yamiz. Birinchi muammoni yozing. Muammoni yozing qizlar. Hozir bittasini ishlab olaylik. Keyin o'zingiz ishlay oladigan bo'lasiz. Birinchi muammoni yozamiz. Keyin birinchi savol. Nimani o'ylayapman? Birinchi savol. Nimani o'ylayapman? Tez-tez yozib olamiz. Nimaga ishonyapman? Nimani gapiryapman? Nimadan qo'rqyapman? Nimani so'rayapman? Bu keraksiz kvant maydon. Bizaga kerak bo'lmagan joyda turibmiz biz. Umuman kerak bo'lmagan, lekin bilmayapmiz ham qayoqqa ketishni. Nimani o'ylayapman? Nimaga ishonyapman? Nimani gapiryapman? Nimadan qo'rqyapman? Nimani so'rayapman? Endi bitta muammo. Mana masalan, ishga kirishni olamiz. Ishtirokchimiz yozdilar ishga kirish bo'yicha. Shu joyda biz nimani o'ylayotgan bo'lamiz? Birinchi metod bo'yicha qo'yib chiqamiz. Ishga kirish, muammoni yozdingiz, ishga kirish, ha? Nimani o'ylayapman ishga kirish bo'yicha? Siz o'zingiz bilan mana shu joyda haqqoniy bo'ling. Ha, men ish yo'qligi, ish topilmayotgani, ish bermasligi, ishi bo'la turib, men nechta odam bilan ishlagan bo'lsam, shunaqa deydi-da, ishi bo'la turib menga bermaydi ish deydi. Nimani o'ylayapti? Ishga kirishni o'ylayaptimi yoki ishi bor u bermayapti? Uni nazari, bu insonning nazari hali birinchi yechimda yo'q. Nimaga turibdi? Kimnidir yomon ko'rishga, kimnidir tanqid qilishda turibdi. Ko'ryapsizmi? Nimani o'ylayapman? Ya'ni ish yo'qligi, ish topilmayapti, ishga kira olmayapman, ishsiz qolyapman, shuncha yildan beri ishsizman, pulsizman, endi nima bo'ladi? Hech qachon ishga kira olmasam kerak. Mana shunaqa o'ylaymiz. To'g'rimi? Plus qo'ying. Siz o'zingizni vaziyatingizdan ko'rib chiqasiz. Ikkinchisi, nimaga ishonyapman shu vaziyat bo'yicha, ya'ni shu muammo bo'yicha, ishga kirish bo'yicha men nimaga ishonyapman? Hali beri ishga kira olmasam kerak. Bizani ishonchimiz hali beri shu muammo hal bo'lmasa kerak. Shunga o'tirgan bo'lamiz. Nimaga ishonaman? Menga ish bermasliklariga yoki men eplab ishlab keta olmaslikka, qo'limdan bir ish kelmasligiga, uddalab keta olmaslikka. Mana shunga o'tirgan bo'lamiz. Siz nimaga ishonyapsiz? Siz keraksiz narsaga ishonyapsiz-ku axir. Ne kutasizlar natija, jonginalar. Uchinchisi bo'yicha nimani gapiryapman? Endi menga aytinglar, kimlarga nimani gapirayotganlaringizni. Hammaga gapiramiz-da, bizaga shu ishlaring yaxshimisi yo'q, u oddiy sizni hayotingiz sürayotgan bo'lsa, yo'q, ishga kira olmayapman, faloncha ish bermadi, unday qildim, bunday qildim. O'zim ham bir zo'r kadr bo'lsam, ana faloncha dugonam ikkichi edi, u kirib ketdi, u ishlayapti, men ishlamayapman, uni eri kirgizib qo'ydi, bir narsa. Nimani gapiryapsiz? Ishga kira olmayotganingizni gapiryapsiz. Siz to'g'ri joydamisiz? Siz mutlaq noto'g'ri joydasiz. Uchinchisi bo'lsa, nimadan qo'rqyapsiz? Ish topolmaslikdan qo'rqyapmiz. Ishsiz qolib ketishdan, uyda qolib ketishdan, pulsiz qolib ketishdan, yana nimadan qo'rqayotgan bo'lamiz? Eng zo'r joyini aytaymiz. Hamma zo'r bo'lib ketishidan, abza qolib ketishdan.
Ammam boy boy milyarder işlari zo'r bo'lib, ochilib yo'llar ochilib erlarga tegib ketishidan qo'rqib, ya'ni ular rivojlanib ketyapti, qo'rqyapmiz. Ular ham rivojlanib ketishini xohlamayotgan bo'lamiz. Olamga tilaganing, o'zingga tilaganing, o'zingga qaytib kelaveradi pishirib ye, marhamat qilib. Shu uchun biza qo'rqayotgan narsangizga qarang. Shu joyda nimadan qo'rqyapsiz? Hiç kaçan insan şu zor bölüp geçmiyor. İşlerine kırıp takoy bölüp, direktörle bölüp, firmalar açıp bundan korkmaydı adam. Uyda kalıp gidip dugonası zor bölüp geçişinden korkuyordukken böyle de. Kırıps mı? Yani gereksiz narsada durmaz biz. Üçüncüsü, nimanı söre yapmam. Nimanı söre, söreş bu Allah'tanı. Siz işe kırışını söreyiniz mi? Bizi boramız. Oh, beni bunçeler olmadsız kılıp yaratken. Ne dur aybım? Bu oddiy ota-onaga tug'ilganmidir aybim, yo bir qishloqqa tug'ilganmidir aybimki, nega man omadsizman, nega man ishim yurishmaydi, omadim kelmaydi. Shu joyda nimani so'rayapsiz Xudodan? Bir boqing, asl haqiqatingizga qarang. Sizga kerakli narsa ish so'rayapsizmi? Yoki bir anaqa vovaylo qilib, nima qilib, darki dunyo qilyapsizmi? Ko'ryapsizmi xatoyingizni? Endi farzandli bo'lishga qo'yib ko'ramiz. Farzandli bo'lishga nimani o'ylayapman? Farzandli bo'la olmasam kerak, shuncha vaqt farzandli bo'la olmadim. Ana qo'shni ham gapiradi, u ham gapiradi, bu ham gapiradi. Endi nima qilaman? Ko'chaga chiqmayman. Nimani o'ylayapmiz? Farzandli bo'lish haqida o'yladikmi? Yo'q, o'ylamadik. Nimaga ishonyapman? Farzandli bo'larmikanman? Ko'proq tarozini toshi farzandli bo'la olmaymanni bosadi. Ishonch yo'q farzandli bo'lishga. Nimani gapiryapman? Hamma joyda siqilish, mana farzandli bo'larmikan, burchak burchakida yig'lab olishni gapiryapmiz. Nimadan qo'rqyapman? Farzandsiz o'tib, erimizdan ajrashib ketishdan, yo'qotishdan, hamma ustimizdan kulishidan qo'rqayotgan bo'ladi bu inson. Farzandli bo'lish yo'q, buni o'y xayolida yo'q. Bu joyda yo'qmi toza narsa? Bu joyda musur bormi? Keraksiz narsa bormi? Real hayotda buni olaverasiz. Siz ekkaningizni olasiz. Zinhor man bu joyda bir gul gulzor ekudim, tikonzorlar o'sib chiqdi. Kim ekib ketdi? Ovsinimmidir, dushmanimmidir ekib ketdi? Bo'lmaydi unday. Siz neni eksangiz, ya'ni neni gapirasiz, nega ishonasiz, ne haqida o'ylaysiz, neni so'raysiz, shular beriladi sizga. Undan ortiq berilmas. Siz so'rashni o'zgartiring, siz o'ylashni, siz gapirishni o'zgartiring. Hozir davomini ham beraman formulani. Keyingisi nimani so'rayapti? Farzandli bo'lishni so'rayaptimi? Masalan, bittagina bersaydi, hammaga berdi, menga bermadi. Falonchi 40 ta bilan yurgan qizim 10 ta tug'di, aman tug'a olmadim. Shu so'rashmi? Shu Xudodan so'rashga kiradimi? Haqqoniy bo'laylik o'zimiz bilan. Endi yana tushuntiraman. Pul bo'yicha tushuntiraydi, hammaga tushunarli bo'ladi. Bo'ladimi? Pul bo'yicha tushuntirsam, bir sonni yuboringlar. 555. Nechuk chiroyli raqamlar. Shuni ayting. 1, 1. Formulani beraman qizlajonlar. O'zingiz qo'yasiz, xo'p? Instagram javob yozing. Ana buni ham nima qilasiz? Zo'r. Rahmat. 555 qo'yishyapti. Xo'p. Endi pul bo'yicha qarang. Hozir shu joyda yozasizlarmi? Men o'qib chiqaman fikrlaringizni. Keling, dava shunday qilaylik. Haqqoniy bo'lamizmi o'zimiz bilan? Men shu joyda. Birinchi savol, pul haqida nimani o'ylayapsiz? Pul haqida nimani o'ylaysiz odatda? Faqat to'g'risini yozinglar. Men pul haqida bir zo'r narsalarni o'ylayman degan odam bu joyda o'tirmaydi. O'sha millioner, u o'sha anaqada. Yaltada dam olyapti, Antaliyada dam olyapti qizlar. Pul haqida nimani o'ylayapsiz? Shu savolga javob yozing. Har biringiz tez-tez birgalikda ishlaymiz siznikini. Pulim tugab qoladi, molodes. Erimni oldiga ketmoqchiman. Qaydan keladi deb o'ylayman. Tugab qolishini o'ylayman. Pul qo'lni kiri ko'payishi, pulim bo'lganda uy olardim. Pulim ko'p bo'lishini bir ikkilanish, pul kelsin, qarzim. Pul kelarmikan, qachon kelarkan? Molodes muborak.
Tan olib yozganingiz uchun ortiqcha pul yo'q. Qachon keladi, qayerdan keladi? Pul tugab qolishidan qo'rquv, ko'proq kelishi, barakasi yo'q. Pul keladi, ketadi. Tugab qolishidan qo'rqaman. Qachon katta keladi? Erimni pul topgan pullari yetmaydi. Pulim xo'p yetmayapti. Ekonom qilishni o'rganishim kerak. Malades. Qachon ko'p pul keladi? Ani endi malades. Pul bo'yicha ishlaymiz qizlar. Endi nimaga ishonyapsiz pul bo'yicha? Boy bo'lishingizga ishonasizmi? Shunday qo'yaylik savolni. Boy bo'lishingizga ishonasizmi? Eringiz boy bo'lishiga ishonasizmi? Hozirgi holatingizda. Foizda yozing. Kimdir 50% ishonar, kimdir 10%, kimdir 0%, kimdir 90% kelgandir. Nimaga ishonyapman? Pul bo'yicha o'zim nimaga ishonyapman? Malades qizlar, rahmat. 50%, 90%, 50%. Uyalmasdan yozamiz qizlar. Yechimga kelmoqchimisiz, natijaga kelmoqchimisiz? Haqqoniy bo'lamiz. Ishonaman. Yo'q, malades. 50%, 10%, zo'r. Endi 3-chi savol. Pul haqida nimani gapiryapsiz? Odamlarga, atrofga, bolalaringizga. Turmush o'rtog'ingiz bilan pul haqida ekonom qilish kerak, tejash kerak, yetkazish kerak yoki kutish kerak deyapsizmi? Hozir shart emas, bu narsalarni olmaymiz, yoz kelganda olamiz yoki keyingi safar olamiz. Nimani gapiryapsiz? Haqqoniy yozamiz qizlar. Malades. Pulim yo'qligini, pul topish kerak, pulim qolmay qoladi, qarzim bor deyman. Malades. Pul yo'qligini gapiraman. Hech narsaga yetmaydi deyman. Malades. Pulsiz hayot yo'q, tejash. Xo'p, pulim yo'q deyman. Ekonom qilish, sabr qilish, qarzimizni tezroq qutulsak deyman. Pulni tejash kerak. Uf, qachon keladi u pul degan narsa? Tejashni gapiraman. Malades, malades. Nimadan qo'rqasizlar pul bo'yicha? Savol keyingisi, 4-chi savol, nimadan qo'rqasiz pul bo'yicha? Pul bo'yicha nimadan qo'rqasiz? Qo'yil. 700 kishi pulim yo'q deyman. Pul bo'yicha nimadan qo'rqasiz? Qizlar yozing. Pul kelsa boshqalarga ketishi. Malades. Pulsiz qolishdan, pulsiz qolish, yetmay qolishi, tugab qolish, kambag'allikdan, pul yo'qotishdan, pulim yo'q deb o'tirishdan. Malades. Zo'r tan olib yozyapsizlar. Qo'rquv yo'q, zo'r. Pulim tugab qolishidan, tugab qolishdan, pulim yo'q bo'lib, ilojsizlikdan, malades. Pul baxtsizlik olib keladi. Zo'r, to'siq. Erimni pulni uydagilar ishlatib qo'yishidan, zo'r. Juda ko'pchiligimizda bor. Endi 5-chisi. Pul bo'yicha qachon so'radiz? Nimani so'radiz? O'zi so'radikmi? Pul kelsin deb. Biz so'raymiz. Qaniydi pulim bo'lsa, lekin bo'lmaydi-da. Lekin yo'q-da. Qayerdan keladi? Qachon keladi? O'zi kelarmikan, kelmasmikan? Kutaymi yo yotaymi? Yoki kutishim shart emasmi? Shunday. Oxiri negativ bilan tugaydi. Shukrona aytsirdi aytgandim-ku. Uy xayolini oxiri negativ bilan tugaydi deb. Biz so'raganda umuman kerak narsani so'raymiz yoki umuman so'ramaymiz? So'ramadim. Yo'q. Malades qizlar. Noaniq qilib so'raganman. Da. Zo'r joyni ochib berdingiz. Noaniq so'raymiz. Pulim ko'p bo'lsin deymizda. Mana 1 million so'm pulam pul, 1 million 100 so'm pulam pul ko'p bo'ldi, 1 milliondan ko'p bo'ldi. Aniqlik yo'q. Malades. So'ramapmiz. So'rayman, ikkilanaman. Malades. Zo'r ochildingizlar. Qayerdan keladi deb so'rayman. So'raganim yo'q. Zo'r. Endi qizlar, pul yomon ekanmi? Kelmayotgan pulgina aybdor ekanmi? Sizga pul bermayotgan Xudo sizni omadsiz qilgan ekanmi? Yoki biz bilmayapmizmi qanday qilishni? Bizda bilim yetmayaptimi?
Bir yozinglarchi. Hech pul so'ramayman. Biz bilmayapmiz. O'zimiz yomon ekan. Yo'q, masalan, yomon deyishdan yiroqman mutlaq. Siz nima? Ikki tug'ilganingizdan yo bilib tug'ildingizmi? Sizga raddonga o'qitishdimi? Shundoq pul haqida darslarniki siz bilasiz. Hech qaysimizga o'rgatilmadi-ku pul haqida va o'rgatmaganlar ham aybdor emas. Ular ham bilmaydi. Ne? Ota-onamiz bilsin. Masalan, meni ota-onam nima deb katta qilgan? Nima? Kambag'allar baxtli insonlar. Yana nima? Boylar halol yo'l bilan topmaydi deb katta qilishganda ularni pul haqidagi bilimi shu bir parcha bo'lgan, bir parchani ulashishgan bizagada. Bu joyda hech kim aybdor emasman. Umuman aybdor izlashdan, kimdir oq qora deyishdan mutlaq yiroqman. Men shunchaki sizni o'zingizga ko'zgu tutib bermoqchimanda. Ha, gap bu yoqda ekan, menda ekanman, to'siq qilib qo'ygan ekanman deb Telegram nega ovozlaringizni yoqib qo'yasizlar? Boshqalarga xalaqit beradi. Endi yechimga o'tamizmi qizlar? Yechimga. Mana bu muammo, men Telegramda tashlab qo'yaman. Bu muammoning savollari, bunisi esa yechim. Hozir yechimni ham pul bo'yicha savol berib yechaman. Bir onda hal bo'ladi, o'zgarish bo'ladi sizda. Zo'r. Ha. O'tamizmi? Yechim qo'yasiz. Haqiqat qo'yasiz. Yechim haqiqat. Siz qaysi joyga bormoqchisiz? Siz hozir deylikda cho'lda turibsiz. Nu o'zingiz ham bilmayapsiz, manzil qaysi tomonga? Cho'lda boshingiz oqqan tomonga ketyapsiz, lekin cho'lni ichkarisiga, dashtni ichkarisiga qarab ketyapsiz. Biz tashqariga chiqishimiz kerak. Birinchisi pul bo'yicha nimani xohlayman? Men o'zi nimani xohlayapman pul bo'yicha? Ya'ni biz aniqlik kiritishimiz kerak. Nimani xohlayman? Birinchi savol. Nimani xohlaysiz pul bo'yicha? Yozing bu yoqqa. Qotib qoldi. Birinchisi, nima xohlayman? Pulda yechim. Kelyapmiz-ku, nima xohlaysiz pul bo'yicha? Tez-tez yozamiz, yozganlaringiz kelmayapti. Javob yozinglar qizlar. Baraka bo'lishini, pul kelishi, qarzlardan qutulib uy olishni, shunda turishingiz kerak. Nimani xohlaysiz, shunda turing, ketmang. Cho'lni ichkarisiga ketmang. Pul kelishini xohlayapsiz. Shundoq ham men siz ham xohlayapsiz. Lekin kelmasa-chi, bir narsa bo'lsa-chi, bir narsa bo'lsa-chi, ketdingiz ichkariga. Shu joyda turing, siljimang. Tushundingizmi? Ikkinchisi, nimani ko'rgingiz kelyapti? Pul bo'yicha nimani ko'rgingiz kelyapti? Qanday yechim ko'rgingiz kelyapti? Turmush o'rtog'ingiz ko'chaga sochishini ko'rgimiz kelmaydi-ku. Turmush o'rtog'ingiz uyga olib kirishini ko'rgimiz kelyapti, to'g'rimi? Qizg'anchiqlikdan emas, nima shunday o'zi. Ko'chadagilar o'zi o'ziga olib beradi, biz o'zimiz o'zimizga keltiramiz. Bu yoqda aybdorlik his qilmang. Nimani ko'rgim kelyapti? Nimani ko'rgingiz kelyapti? Mana shu joyda shuncha pul ko'rgingiz kelyaptimi? Turmush o'rtog'ingiz uchun taglarni qappaygan ko'rgingiz kelyaptimi? Yoningizda dollar ko'rgingiz kelyaptimi? Shuni qo'ying. Shunda turing, mutlaq siljimang. Bo'ldi, mana shu joyingiz. Shu. Chiqdingiz siz cho'ldan, chiqib ketdingiz bog' qurog'larga. Endi siz talab qilsangiz bo'ladi. Men pul ko'rishni xohlagandim-ku. Nega unday chiqdi deya olmaysiz? Boya aytdim-ku, men bog' qurog'lar gullar ekdim, nega tikon chiqdi? Bu chunki siz o'zingiz tikon ekandingiz. Endi bu yoqda siz yaxshilik eksangiz, siz xohishingizni eksangiz, shuni o'rib olasiz. Uchinchisi, nimani yashagim kelyapti? Pul bo'yicha nimani yashagilaringiz kelyapti? Hisob-kitob qilmasdan narsalar xarid qilishni. Nimalarni, yana nimani yashagingiz kelyapti? Har doim pulingiz bo'lishini. Plastikda ham har doim pul bor, naqdda ham pul bor, tokchada ham bor. Kimdir masalan, oldimizda televizorni ustiga qo'yardik-da, bolaligimizda. Televizor katta bo'lardi-ku, hozir u bu televizorlar hech qayerga nima qo'yib bo'lmaydi, tushib ketadi.
televizyonun üstüge koyguz geliyordu mu? Ya seyf bölse seyfizde mi? Maşine izde mi? Maşine izde bagajda mı? Barda çok gidem qayırga koyguz geliyordu. Mani yaşayıp ötkiz geliyordu pul boyunca. Kanday yaşayıp geliyordu pul boyunca. Şunu koyuşuyuz gerek. Yaxşı yaşayış kam. Şunu deyim yaxşı yaşayıp. Bu ne bugün hayat izge? Congi ne? Ben pul boyunca ayet yapmam. Hamma joyda pullarını görüş. Bana deyiz. Nimaga ishonasiz endi? Nimaga ishonmoqchisiz? Qaranglar, men bir nozik haqiqatni ochib beraman-da shu joyda. Yo'q narsaga ham ishonyapsizlar-ku jongina. Mana masalan, pul kelmasligiga ishonyapsiz-ku. Pul o'sha ishonchni oling-da, o'sha antennani oling, bu yoqqa o'rnating. Pul kelishiga ishonchga, ya'ni u ham mavhum. Pul kelmasligi sizga hech kim aytmadi aniq. Sotxon dugon senga aniq pul bormaydi demadi, lekin biz ishonyapmiz unga. O'sha ishonchni to'g'ri, u qaltiroq, nimjon, u ishonch kam, lekin olasizda pul kelishiga ishonchga qo'yasiz. Pul keladi, bo'ldi. Boshqa davom etmang, yoping. Pul keladi. Qayerdan keladi, kim beradi senga? Supurib topibdimi odamlar pulni, uni yopasiz. Pul keladi, shunga ishonaman. Bizga o'zi pulga emas ishonch, tepadagiga ishonch bo'lish kerak. Alloh yuboradi da shunga ishonch berish kerak. Siz pulga yoki odamlarga ishonsangiz, men buni oldindan aytganman-da, bo'ldi, ular istagan ishini qiladi. Boraman deydi, bormayman deydi, tushib qoladi, yo'qolib qoladi, kimdir o'g'irlab ketadi, hamma narsa bo'ladi. Shuning uchun biz ishonch odamlarga, ha, men bunga ishonaman, lekin buni Xudo o'zgartiradi. Men pulga kelishiga ishonaman, lekin Xudo pul beradi. Da, pulga ishonsangiz, pul kelmasligi mumkin, chunki pulga ishonish kerak emas. Endi 5-inchisi nimani so'rab olaman? Nimani olaman o'zi? Pulsizlikni olishni xohlaysizmi yoki serobgarlikni olishni xohlaysizmi? Uy olishni xohlaysizmi, farzandli bo'lishni xohlaysizmi, ishga kirishni xohlaysizmi, nimani xohlayapsiz? Nimani so'rayapsiz? So'rayotgan narsangiz aniq, tiniq detallarigacha mi? Yoki bo'lmasa ayqash-chuyqash, omadsiz, anaqa nima, men bir hamma omadli, men bir omadsiz yaratilganman. Omadsizlikni so'rab olyapsizmi? Yoki bir kambag'allikni so'rab olishni xohlaysizmi? Qizlar, yaxshi tushunarli bo'ldimi? Bu joydan, bu joyga muammodan yechimga sakrab o'tish. Har qanday vaziyatingizda bu metodni yozib olasiz. Hozir yuboraman Telegramdan va shu bo'yicha qo'yib chiqasiz. Muammo, masalan, muammo deylik, qamoqdagi inson chiqishi. Biz nimani o'ylayotgan bo'lamiz? Bu bo'ldi, endi chiqmaydi bunga. Shuncha yil berildi. Shuni o'ylayotgan bo'lamiz. Nimaga ishonayotgan bo'lamiz? Bu endi shuncha kundan keyin falon yilda chiqadi. Bunga ishonayotgan bo'lamiz. Biz buni ertaga yo'q kesin deb so'ramaymiz. Umuman so'ramaymiz. Buni topshirdik. Hayot nima desa shunga rozi bo'ldik. Mayli, bo'ldi, sana aytganing aytgan deb topshirdik. Aslida yechim nima xohlaysiz? Haqiqat nima xohlaysiz? Nima haqida gapirgiz kelyapti? Nima haqida o'ylagiz kelyapti? Nimani ko'rgiz kelyapti? Nimada yashagiz kelyapti? Maza qilib nimani so'rab olgiz kelyapti? Shunga o'zgartirishingiz kerak. To'ppa to'g'ri gaplaringiz. Albatta-da, Adash xonim. Yoqdimi qizlar sizga? Nimaga ovozingiz o'zgarib qolyapti? Bilmadim. Bitta odam gapiryapti-ku, nega o'zgaryapti? Tushunarli bo'ldimi qizlar? Angladingizmi? O'zimizdan ekanligini, o'zingizdan demay, chunki men ham shunday yashaganman, balki yana nimalardir bordir-da, men hozirgacha foydalanaman bundan, bu metoddan hozirgacha foydalanaman. Va shunga qo'yaman, shu bu haqiqatga o'taman, yechimga o'taman, shu haqida o'ylayman, bir xil vaziyatlar. Bir soatda hal bo'ladi bir xil vaziyatlar, 3 kun, 4 kun, bir xil vaziyatlar bir oyda. Lekin eng oltin qoida, men shuni ham yozayda, nimaga muammoga qaytib o'tib ketmaslik. Oltin qoida orqaga qaytmaslik. Ana Gulhayo aytgani bilan ham bo'lmadi-ku. Mana Gulhayo aytgan metodni qo'ydim, baribir pulim ketirib bermadi-ku. Menda baribir natija bo'lmadi deb yozasizlar. Siz o'sha qaytdingiz. Siz kirdingiz cho'lni ichkarisiga. Endi yana qayta chiqishingiz kerak. Kirmang yaxshisi, kuting.
siz qayerdan bilasiz? Bir sekunddan keyin sizga natija bo'lardi, 10 kundan keyin natija bo'lardi. Eng yaxshisi, eng xayrlisini sizga berayotgandirdi. Biz kuta olmaymiz. Mana shu joydada biz shundoq ketimizni buramizda bo'lmadi. Tupurdim. Shundoq qilib ketib qolamiz. Endi beraman deyotganda, xuddi bu, buni men har doim aytamanda, yerga mana shu yer bo'lsa, biz urug'ini ekdik-da, yerga urug'ini ekdik. Buni parvarishladik, parvarishladik. Bir dona tuproq donasi qolgandida, endi shundan nish uraman deganda, bo'ldi, bo'lmadi, bo'lmadi, buzib tashadik. U bechora endi chiqaman deganda, o'ldirdi uni. Keyin nima kutasizlar? Sizlar o'zlaringiz tashab ketdingizlar. O'zingiz voz kechdingiz, o'zingiz kuta olmadingiz-ku. Mana bu bunda ham hamma muammoni hal qila olmayotganlar shunda turibdi. Ya'ni muammo haqida o'ylaydi, muammo haqida 40 ta dugonasiga gapiradi. Muammoga aniq tiniq ishonadi, muammoni kuchaytirib so'rab olyapti, yechimga hali o'tgani yo'q. Qaysiki yechim bor hayotingizda? Chunki siz unga o'tdingiz, uni so'radingiz, u haqida gapirdingiz, u sodir bo'lishiga ishondingiz va u hal bo'ldi. Qaysiki hal bo'lmayapti? Siz chuqur kirib ketyapsiz. Mana bu shu haqida juda ko'p o'ylayapsiz, shu haqida juda ko'p gapiryapsiz. O'ldirasiz-da. Tushundingizlarmi, jonginalar? Yoqdimi? Metod. N5 plus N5. Ne bilan boshlanadi-ku? Shunga. Zo'r tushuntirasiz, energiyangiz kuchli. Kundoshga shukronalik bor, haqiqat. Xo'p, mavzudan tashqari savollarga javob bera olmayman-da. Bugun shu mavzuni gapiraman deb chiqdim-ku. Katta rahmat. Shu bo'yicha ishlaysizmi yoki kerak emasmi? Baribir hal bo'lmaydi deb cho'lni ichkarisiga ketasizmi? Yo'q. Ayting. Zir. Kim bajaradi? Kim bajarib natijalar bilan bo'lishadi qizlar? Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lmaydi. Maqtamoqchi emasman. Endida endi bir reklama qilmoqchiman o'zimni. Yoqdi. Albatta ishlayman. Shu bo'yicha ishlayman. Xo'p, endi qarz bo'yicha tushuntiraman. Kimga kerak? 10 dan oshiq ishtirokchiga kerak bo'lsa, plus qo'ysangiz tushuntiraman. Qarz, kredit ikkalasi bitta. Yana bitta mavzuda tushuntirib beray-da. Ishlayman. Endi kirmayman cho'lni ichkarisiga. Kelishdik. Xo'p, qarz bo'yicha tushuntiraman. Alohida olinda shuni. Bo'lmaydi ekan, bajarmasam o'zim tashlab qo'rqaman. Rahmat jonim. Men shuni ishlaydiganlarni yaxshi ko'raman-da, shuni sevaman, shuni o'zim ustida ishlayotganlar. Xo'p. Qarz bo'yicha qaranglar, qarz, kreditni qo'yasiz. Siz o'zingizni muammoingizni qo'ying, men bu yoqdan aytaveraman, siz javob topaverasiz. Kelishdikmi? Sizning ham bitta vaziyatingiz hal bo'lib ketadi. Qarz haqida nimani o'ylayapman? Qarz haqida nimani o'ylayapsiz? Voy. Qarzmanda bekor qarz oldimda qarzni to'lashim kerak. Bir nafas olish ham esimizdan chiqib ketadi. Yotsak ham, uyg'onsak ham, qarzim bor, qarzni to'lashim kerak. Bekor ham mana shu injiq bir anaqa odamdan qarzni olibman. Shundan ham olamanmi kelib-kelib. To uni yomonlaymiz, to o'zimizni yomonlaymiz, to pul bermagan erimizni yomonlaymiz, to kambag'al o'zimizni yana yomonlashga o'tib ketamiz. Nimani o'ylayapsiz? Yechim yo'q-ku bu joyda. Nega kutasiz qarz? Qarzingizga pul kelishini. Ikkinchisi, nimaga ishonyapsiz? Hu, bir 40 yillarda bu pulni tursam to'lasam kerak deganga ishonyapmiz. U odam har kun to'xtovsiz telefon qilib asabimizni asab qilishiga ishonyapmiz. Ya'ni qarzni to'lay olishga oson, bugun hozir to'lay olishga ishonchi yo'q. Xatiyab ishonchi yo'q, u odam o'zidan qaniydi bilib voz kechsa, yo, uni shundoq miltiqni tutib turamiz, uni yomon deb. Uchinchisi, nimani gapiryapsiz? Qarzim bor, tejash kerak. Qarzim bor, bir narsa qilish kerak. Qarzim bor, jim tur. Qarzim bor. U qarzingiz balki 1000 so'mdir, siz vahimalashtirib yuboryapsiz. Qarzingiz haqida gapirib, kuchaytirib. Siz chuqur kirib ketyapsiz cho'lning ichiga. Marhamat, bu yoqqa o'tishingiz kerak. Nimadan qo'rqyapsiz? Nimadan qo'rqyapsizki, shu qarzni to'lay olmay bir sharmanda bo'lib, shu odam hamma joyga yozib, chizib, qudalargacha yomonlashidan qo'rqamiz.
yoki ayollar qo'rqadi, erim bilib qolmasin deb qo'rqadi, yechim yo'q bu joyda ham. Qo'rquv unda hayotingizga kirib keladi. Nimani so'rayapsiz? Qarzni to'lashni so'rash yo'q. Pulim bo'lsa berardim. Masalan, menga ham kursga bunaqa qilishadi. Pulim bo'lsa berardim, tekin o'ting debdi. Pul so'rash yo'q. Sevgida so'rash ham yo'qda, tepadagidan, Xudodan so'rash yo'qda. Bir narsa, norozilik, qarzga pul so'rash yo'q. Yana bunda eng qiziq joyini aytaman-da. Hozir qarzimga pul kelsa-yu, keyin yashashimga kelmasa-chi, yaldir-yuldir ko'ylagimga kelmasa-chi, tilda taqinchoqlarimga kelmasa-chi. Bu nima degani? Uchi hammasiga kelmasin, hech qanday pul kelmasin degani. Sizlar qarzlar so'ramoqchimisiz yo urush janjal qilib shu cho'li anaqalarda biyobonlarda yurmoqchimisizlar ko'chma ma'noda. Endi yechimni ko'ramiz, qizlarjonlar. Yechim: nimani xohlayman? Qarzimni to'lashni xohlayman. Qarzimni to'lab, doimiy pullarda ko'p daromadda yashashni xohlayman. Bunda turishimiz kerak. Chiqdik o'zi cho'ldan tashqariga. Keyingisi: nimani ko'rgim kelyapti? Mana shu odamga, mana shu pulni olib berayotganimni ko'rgim kelyapti. Bo'ldi. Mana shu pul shu odamga olib rahmat jonginam. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Ya'ni rostdan ham sevgida olib bergim kelyapti. Shuni ko'rgim kelyapti. Biz nima qilamiz? Qochamiz u odamdan. U telefon qilsa, ana boshlandi. Yana hozir bir narsa deydi. Ming'ir deydi. Mana shunaqa qilib o'tiramiz. Keyingisi: nimani yashagingiz kelyapti? Pul serobgarligida, hech qachon qarz olmasdan, maza qilib, pullar bilan uyg'un bo'lib. Bu yog'ingizda ham pul. Hamma joyda pul ko'rgim kelyapti. Nimaga ishonaman? Xudoning kuch-qudratiga ishonaman. 18,000 olamni yaratgan, yo'qdan bor qilgan, osmonni ko'targan, yerni to'shagan Alloh 4 so'mgina qarzimni bera olmaydimi? Beradi. Nega bermas ekan? Endi men so'rayman. 5-inchisi so'raymiz. Ber to'layman. Hammasiga ber. Yaldir-yuldirga ham ber. Taqir-tuqurga ham ber. Hamma narsaga ber, men to'layman. Mana bu yechim, jonginalar, qovrilib yotmanglar cho'lda issiqda. Anglandingizmi? Yozish kerakmi? Albatta-da, ibi toba qilsam. Yozmasalar ketib qolasizlar yana. Sizlar o'y xayolni boshqara olaman deb o'ylayapsizlar. Sizlar nima 40 kun retritlarga borib kelganmimiz? Jimjitlik retritlariga, gaplashilmaydigan, anaqa vegetariansk ovqatlar yeydigan o'rmonzorlarga retritga borib kelgan odam bir 10 marta borib kelsa, keyin diqqatini bitta joyga jamlay oladi. Angladim. O'zingiz yecha olasizmi? 5 sonini qo'ying. O'zingiz yecha olasizmi, qizlarjonlar? Metodni bersam, o'zingiz tushunyapmiz. Shevangiz juda ajoyib. Tashakkurlarim. 5. Men savollarni hozir o'qiy olmayman-da, chunki ikkita joyga tiqdim. Albatta. Rahmat. Harakat qilaman. So'rab turamiz. Yo'q, men so'raganingizda men javob bera olmayman. Qayerdan topasiz meni? 5. Retrit uyushtiring. Retrit bor. 2024-yil rejamizda. Turkiyada ham bo'ladi retrit. Balki Toshkentda ham bo'lib qolar. Jonli retritlar. Albatta qatnashinglar. Taklif. Xo'p, birga ishlaylik. Xo'p, qizlar, foydali bo'ldimi? Angladingizmi? Nimada xato ketayotganingizni? Foydali bo'la oldimi? Foydali deb yozing. Men sizni vaqtingizni olib qo'yganimga anaqa xijolat bo'lib qo'ymayman-da, agar foydali bo'lgan bo'lsa. Toshkentda bo'lsin. Siz shunday deb o'tiring. Nigmat Ovafa. Shu bir odamlarga anaqa berasan ham, shunda ham bir gap topasiz. Ey, bir sababini qilishim kerak. Sababini qilmasa hech narsa bo'lmaydi. Nega tegib ketmasin hech kimga? Nega chet elga borayotganlar unda boy badavlat emas? Jongina, javob bering shu savolingizga. Ayting. Ayta qoling endi. Ishlaringiz barakasini berasin, foydali. Eshitib o'tirasizlar-da, foydalanasizlar-da, yana bir gap gapirib chiqib ketasizlar cho'ldagilar.
Rahmat, foydali, foydali, vabşi bomba, minnadorman. Angladım. Nega vaziyatlar hal bo'layotganini angladingizmi? 3 sonini qo'ying. Nega ba'zi bir vaziyatlar hal bo'layotganini angladingizmi? Anglagan bo'lsangiz 3 sonini qo'ying. Super mazza. Hamma narsaga yozsangiz bo'ladi. Turmush o'rtog'ingiz bo'yicha yozsangiz ham bo'ladi, farzandlaringiz bo'yicha yozsangiz ham bo'ladi. Istagan muammoni olasiz. Birinchi minusini yozib chiqasiz. Nimani o'ylayapman, nimani gapiryapman, keyin yechim qo'yasiz. Haqiqat, men qayerga bormoqchiman? Shuni qo'yasiz. Shunda keladi xohish. 3 3 3. Rahmat. Zo'r anglabsizlar. Zapis berilmaydi. 3 3 3 3 3 4 qo'ydilar. Telegramga tashlab beraman. Instagram, sizlar Telegramimda bormisiz? Telegramga tashlab beraman. Instagramga qanday qoldirishni bilmayapman. Balki men shu videoni tagiga qoldirarman, agar videoni saqlasam. Xo'p. Masalan, erim xiyonat qilyapti. Muammo erim xiyonat qilyapti yoki erim bilan munosabatim yaxshi emas, shuni qo'yamiz. Nima haqida o'ylayapsiz? Bu hozir yana xiyonat qilyapti, ketdi, keldi, pul berdi, gul berdi, bir narsa qildi, qaradi, qo'ydi. Shuni tochna shuni o'ylayapsiz. Ikkinchisi, nimaga ishonyapsiz? Baribir turmush o'rtoq xiyonat qilishga ishonyapsiz. Yozasizlar-ku shunaqa deb. Ishona olmayapman, u yurmayapman deganiga ham ishona olmayapman. Nimani gapiryapsiz? Turmush o'rtog'ingiz xiyonat qilish haqida gapiryapsiz. Nimadan qo'rqyapsiz? Turmush o'rtog'ingiz boshqa odamni sevib, uylanib, bola chaqali bo'lib, sizlarni tashlab ketishidan qo'rqyapsiz. Nimani so'rayapsiz? Yo'q, bilmaymiz ham nima so'rayotganini. Nima so'rash kerak? O'zi biror narsa so'rash kerakmi? O'zidan bilib qaytsin. Men undan ko'ra tumshuq qilaman, qovoq qilaman, bir narsa qilaman, manipulyatsiya qilaman erimni, shunda qaytadi deb o'tirgan bo'lamiz. So'rash umuman yo'q. Endi yechim, nimani xohlayman? Turmush o'rtog'im bilan sevilib, sevishib, mazza qilib, yashab, sayohatlarga borib, oila har doim rivojda bo'lishi shart. Ya'ni keyingi yil, keyingi yil yana rivojlanib ketayotgan. Nimani ko'rgingiz kelyapti? Turmush o'rtog'ingiz bilan sevgidagi munosabat, sizga gullar, pullar, duxilar, bir narsalar, taqinchoqlar, sovg'alar, sayohatlar olib kelayotgani. Nimada yashagim kelyapti? Buni qo'yasiz. Da, nimaga ishonaman? Xudo erimni sadoqatli qila olishiga ishonaman. U ayolga ham Xudo insof berishiga ishonaman. Va nimani so'rab olish kerak? Bo'ldi. Men mana shunaqa oila xohlayman. Shunaqa oilani menga ber. Angla yurmisiniz? Tushundingizlarmi? Qisqacha tushuntirdim. Rahmat, haqiqatni angladingiz. Demak, bu formula. Formula demaylik, shuni metod deylik. Metod. Bundan keyin nimadir yaratsam, praktikani metod deb nomlaymiz va buni meni metodlarim bo'ladi. Rahmat. Angladik, tushundim, tushundim. Siz o'tmaguningizcha Xudo bera olmaydi. Siz so'ramadingiz-ku, siz ishonmadingiz. Siz to'xtovsiz shuni gapiryapsiz. Qanday bersin? Bunday bo'la olmaydi. Biz mana bu yoq o'zgaradi, keyin natija bo'ladi. Neyrografika kurslarim yoki istagan kurslarim nega kuchli? Chunki fikr ustida kuchli ishlanadi. Neyrografika darslarim ustida va shukronalik ham qarang, to'g'ri yozildi. Fikr to'g'ri qo'yildi, natija bo'ldi. Shukronalik men siz ham yozgan kurslar. Men siz ham yozgan zo'r kurslarda. Menga ko'pchilik aytdi-da, men rus masterlarida o'qiganman. Rus masterlarni shukronalikda yozganman. Lekin bunaqa natija olmadim. Men maqtanmoqchi emasman, men darsim deb. U shu men yiqilib xatolar bilan o'rganilgan shukronalik va uni men to'g'ri fikrlarni kirgizdim, bo'ldi natija bo'lishni boshladi. Tushuntirib beraman, men nimadir qildimmi? Shunchaki oddiygina to'g'ri fikrlarni kirgizdim, natija berishni boshladi. Bu yoqda ham to'g'ri nazarga o'tasiz. Asl haqiqat neni xohlayapsiz, shunga o'tasiz. Bo'ldi, shunda natija boshlanadi. Angladingiz, siz supersiz. Siz ham supersiz. Bilmayapsiz o'zingiz superligingizni.
Oshqozonim qattiq og'riyapti. Nima qilay, hozir men savollarga javob beraman demadim. Xo'p. Endi shukronalik kursimga ulgurmagan qizlar bormi? To'lovga ulgurmagan. Hamma narsa o'y fikrimizda. Shunday. Birinchi o'y fikr o'zgaradi, keyin real hayotda natija boshlaydi. Keyin siz uje harakatga kelasizda. Mana boya bir qiz anaqa qilib ketdilar-ku, bir narsalar yozib ketdilar. Sababini qilmasa baribir bo'lmaydi deb. Masalanda, eri xiyonat qilayotgan ayol agar u yaxshi narsalarni o'ylashni boshlasa, shunda eriga yaxshi gapira oladi. U erim xiyonat qilyapti, ketib qoldi, bir narsa qildi, buni yomon narsani eri haqida o'ylayotgan vaqt o'sha ayolda kuch bo'ladimi? Xohish bo'ladimi qizlar? O'zlaringiz aytinglar. Bunaqa tor ongida o'ylamaylik. Ya'ni eriga yaxshi gapirishga kuch bormi? Men bunaqa ayollarni nechtasi bilan ishlaganman? Kuchi yo'q, xohishi yo'q, ovqat qilishga kuchi yo'q. Eriga yaxshi gap yo'qda tursin. Oldin bir yaxshi o'y xayollarga kelganimizdan keyin, salgina xursandchilik, salgina energiya kirgandan keyin sababini qila olamizmi? Bir og'ir energiyalarda, qiyinchilikda, o'zi qarzimni to'lashim kerak, og'zingni yop, shunaqa odam, bir ishonchi bo'lmagan odam qarz topish uchun harakat qilasizmi? Qilmayapmiz-ku. Tushkunlikda, xafagarchilikda yig'lab kunimiz o'tyapti. Bir narsalar deysizlar, bilmay turib, oldin o'qib o'rganmaysizlarmi? Manam o'qimoqchi edim. To'lashga ulgurmadim. Kim xohlaydi, yana ertagacha imkoniyat bersam, ko'p bera olmayman, ertaga soat 12:00 gacha imkoniyat bersam, qatnashasizmi? Juda ham bomba kurs. Shunaqa zo'r narsalar tayyorlanyapti. Endi meni kursim bo'lgani uchun maqtanmayapman. Yaxshi narsani maqtash kerak. Uncha-muncha narsani o'zi maqtamayman, bilasiz. Maqtanmayman ham o'zi agar meni tabiatimni yaqin o'rganib bo'lgan bo'lsangiz, shunaqa kurs shukronalikni hamma jabhada o'rganasizda. Bo'lib o'tgan vaziyatlarga ham shukronalik yozamiz. Endi bo'lish kerak bo'lgan vaziyatlarga ham ham shukronalik, ham vizualizatsiya ketadi. Shunaqa zo'r kurs, qizlar, maza qilasiz bir oy davomida. Man Anam to'layman. Xo'p. Bo'lmasa qayta ochamizmi kursni qabulini? Men qatnashaman. Kursingiz qancha? Bir oylik shukronalik kursimiz yana o'sha eski narxida 200 ming so'm bir oy uchun. Bir kuniga 6666 so'mdan tushar ekan. Hisobladim sizlar uchun. Allohga oson pul kelsa albatta to'lov qilaman. Zo'r. Men shuni ham shu metodga qo'ysalaringiz bo'ladi. Umuman istagan vaziyatingiz, sayohat bo'yicha ham uy qurish, mashina olish bo'yicha. O'qiganman, oktyabrda yana qiziqib ketyapman. Mazasini bilasizda. Shirk yo'qmi? Yo'q, qo'rqmang. Pul uchun hech qachon men odamlarni shirkka yo'naltirsam, o'zim qanchalar gunohga qolishimni sizdan yaxshi bilaman. Har holda oliy ma'lumotli, har xil bilimlarim bor. Diniy ham, dunyoviy ham bilimlarim bor. Shirk qilib odamlarni gunohga oborganim uchun qancha gunoh bo'ladi menga? Men unaqa ishlarni qilmayman-ku. Aqlim joyida demoqchiman. Meni o'qiting. Bugundan qatnashardim. Faqat ertaga soat abedgacha 12:00 gacha vaqt beraman. Ertaga ikkita yangi daftar bilan tayyor bo'lib turasiz darsga. To'lov qilishingiz bilan qabul qilamiz va ertaga kechga bizani asl shukronalik kursimiz boshlanadi. Men bilmayapman, sizlarga yana qachon efir o'tib beraman bu kurs ishtirokchilari bilan bo'laman, lekin harakat qilaman. To bu kurs ishtirokchilarini joylashtirib, hammasini qo'limni berib har bir ishtirokchiga yaxshilab tushuntirib bergunimcha ozgina vaqt ketadi. Shunasi, bir haftami, 10 kunmi. Shundan keyin yana qanaqadir efirlar o'tkazishimiz mumkin. Qarang, shukronalik darsi qaysi soatlarda o'tiladi deb so'rashyapti. Shukronalik videosi va PDF varianti ertalab vaqtli tashlab beriladi soat 3 da, chunki har xil davlatlardan qatnashayotgan ishtirokchilarimiz bor bizda. Amerikadan bor, Koreyadan, Rossiyadan, Qirg'izistondan yozilgan ishtirokchilarimiz bor-da.
bulan vaqtini inobatga olib ertalab vaqtli tashlab beriladi. Siz o'sha videoga qarab va tekst ham beriladi, shukronalik yozasiz. Haftada 2 yoki 3 kun mavzular o'tiladi. Masalan, birinchi hafta boshlaymiz bizga oilaviy munosabatlar bo'yicha mavzu. Nega shunday qildim? Masalan, har kun shukronalikni o'tib o'tirsam ham bo'ladi. Har kun primoy efir qilaman. Davayti qizlar, bugun bu haqida shukronalik yozamiz. 10 ta shukronalikni og'zaki aytaman, ishtirokchilar yozadi. Bunda ham natija bo'ladi. Lekin men o'zim xohlamadim-da, undan ko'ra shukronalik tayyor bersam, ular shukronalikni o'zi bajarsa va men yana qo'shimcha dars o'tib bersam, qayta sizlarga plus emasmi? Shukronalikni har kun o'tib bersam, bu har kun hamma kira olmaydi, zerikarli bo'lib qoladi. Bir oy har kun efirga kirish charchab qoladi. Biror boradigan joyi bor yoki keladigan mehmon bor. Bir kun bajara olmadikmi, siqilib qolamiz. Va video tariqasida bersam-da, tekstda ko'rinishda yozib bersam, siz o'zingiz yozsangiz, qo'shimchasiga darslar o'tib bersam, bu qaytanga siz uchun foydaliroq. Mana shu tartibda bo'ladi. Asosiy jonli efirlarimiz kechqurun yo 20:30 da yo 21:00 da guruhni anaqasi talabiga binoan qaysi tomon ko'proq tarozini bo'lsa, shu vaqtda o'tamiz. Mavzular oilaviy munosabatlar bo'yicha mavzu o'tiladi, pul bo'yicha, qarzlar bo'yicha mavzu o'tiladi. Orzular bo'yicha salomatlik va qo'rquvlar bilan ishlash darslarimiz bo'ladi. Kurs bo'yicha yana bormi savollaringiz? 21:00 da. Mana o'qimoqchiman. Men o'qiganman, juda mazza bo'lgan. O'zim 90% o'zgarganman. Ha. Shunaqa. Kimga to'lov qilish kerak? Juda to'g'ri o'ylayapsiz. Ha, yoqdimi? Chunki men ko'p o'tganmanda, unaqa ham qilib ko'rganman, bunaqa ham qilib ko'rganman. Nima qilsam, bir oylik kursda faqat shukronalik emas, endi bir oy o'qigandan keyin ko'proq narsa o'rganib ketish kerak-da, to'g'rimi? Shukronalik bu darrov yozasiz bo'ldi. Yana nimadirlar baribir o'rgangiz keladi ishtirokchilarimizni. 200 ming so'm kartangizni tashlaysizmi? Ha, hozir yuboramiz. Yubordim kartani. Karta nomer tashlaysizmi? Instagramdan yuboraymi? Shu yoqdan anaqa screenshot qilib olasizlarmi? Hozir. Ko'rinyaptimi sizga? Yubordim. Darslar o'zimizda qoladimi? Shunday, 3 oy davomida qoladi. Men 3 oy davomida deyman, lekin baribir endi harakat qilish kerak-da. Keyingi oy o'rganaman deb emas. Guruh bilan parallelni ketasiz. 3 oy davomida yana qayta-qayta o'rganishingiz mumkin. Aprel oyida o'tgan shukronaligim ham, o'tgan yildagi shukronaliklarim hali o'chirganim yo'q. 5 oy, 6 oy bo'lib ketgan bo'lsa ham, endi ishtirokchilar baribir pul to'lagan. Yana yaxshilab o'rganguncha turib tursin deyman. Yo'q, mana shu joyda ham tashadim hozir. Hozir qaytib yuboraman Instagramga ham. Instagramga ham yubordim. Xo'p. Menga juda ham yoqib qoldingiz. Menga karta nomer tashlang. Meni o'qiting. Karta raqam berildi. Qizlar, Instagramdagilar Telegramga men buni ham yuboryapman. Hozir.
Anaqani, metodni, metodni rasmini hozir. Hozir hamma o'ziga saqlab olsin. Albatta foydalaninglar, shunchaki deb qaramang. Shunchaki deb qaramang. Bunda shunaqa zo'r chuqur-chuqur ma'nolar bor. Saqlab olinglar qizlar va shunga qarab har doim bajarasiz. Ertangi darsga shukrona daftarimga davom etsam bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Telegramga tashlang. Metodga o'taylik. Obet 12 gachami? Ha, plastika ofisiga borib nalichi bersa bo'ladimi? Bo'ladi. Buxorodanmisiz? Ertaga ham Instagramda bo'ladimi? Yo'q. Ertaga Instagramda bo'lmaydi. Metod bo'yicha qanaqa savollaringiz bor qizlar? Kursiz juda ham arzon, boshqalarda eng arzoni 600 mingdan 500 dollargacha. Rahmat. Men avval kurslarda qatnashganman, lekin eski nomerimdagi Telegram o'chib ketgan. Metodni qayerga yozamiz? Bu daftaringizga yozib oling. Shundan qarab har kun ishlaysiz. Pulda qanday yoziladi shukronalik? Pulga bilasizmi, juda ko'p turlari bor shukronalik yozishni. Gap meni kursimga yozilishingiz uchun emas. Agar kursga yozilsangiz, biz bugun ko'rib chiqdik-da darslarni komandamiz bilan. To'lovlar uchun shukronalik yozish alohida dars bor. Bolaligimizdan kelgan pullar uchun shukronalik yozish bor. Endi kelish kerak bo'lgan pullarga shukronalik yozish bor. Qarz va kreditlarga shukronalik yozish bor. Hozircha sizga nimani ayta olaman? Bu aslo qizg'anchiqlik deb tushunmang. Chunki biz o'tdik-da pulga shukronalik yozishni va hammada qarib natija bo'ldi. Bor pullaringizga shukronalik yozing, ishlatilgan pullarga shukronalik yozing, to'langan pullaringizga shukronalik yozing va qancha pul kelishini xohlasangiz, shunga shukronalik yozsangiz ham bo'ladi. Hozir sizga juda qisqacha ayta olaman. Shukronalikni turmushga chiqishga ham o'rgatasizmi? Albatta. Qaysi daftarga yozsam bo'ladi? Anaqa siz shukronalik kursida bormisiz? Ikkinchi daftar bor ku shukronalikdan boshqa. Xohlamaymanlarimizni yozadigan daftarimiz o'shanga yozsangiz bo'ladi. Kech qo'shildim efirga, Telegramga zapis tashlab bering. Xo'p. Metod bo'yicha yo'q, shukronalik bo'yicha yozmasdan to'g'ri aniq o'ylasa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, shukronalik necha kun yozishimiz kerak? Butun umr. Bizga bir misol yozib bering, qaytib yozilish kerakligini. Aytdim-ku, metodda savollar qanaqa fikr kelsa yozaman, chunki fikrimni jamlay olish qiyin. Shunday, kelganini yozasiz. Bloklardan chiqishni o'rgating. Mana shu metoddan foydalaninglar, shu bloklardan chiqish-ku o'zi. Shukronalik yozishga aytdim. Instagram nomingiz nima? Gulhayo Nasimona. Hozir kim bilan bog'lansam bo'ladi? Administratorga. O'g'il farzandga ham shukronalik bormi? Farzandning jinsiga hech narsa deya olmayman. Farzandning jinsi bu Allohdan. Farzand o'zi Allohdan-da yozasiz. Xayrli bo'lsa bo'ladi. Bizning ishtirokchilarimiz, oldingi ishtirokchilarimiz, farzandli bo'lgan ishtirokchilarimiz bor, lekin men jinsini bilmagan ekanman. Ular qiz farzandli bo'ldimi, o'g'il farzandli bo'ldimi? Lekin farzand kutganlar farzandli bo'lgan. To'lov qildim. Sizni g'ayibdan yaxshi ko'raman. Xo'p. Men rosa nolayman, shunga baraka bo'lmaydimi? Albatta, har bir norozilik bizdan kelayotgan 50 dollar rizqimizni qirqib qoladi. Faqat savollarga javob beryapsiz. Zapis bering. Bo'ldi, tugadi. Mashina olishga ham shukronalik yozsa bo'ladi. Kundoshga ham shukronalik yoziladimi? Yaxshi tomonlarga yoziladi. Shu bo'yicha darsimiz bor, masalan, bizani o'stirgan odamlarga shukronalik yozamiz. Ya'ni, masalan, meni ustozlarim o'stirgan va parallel meni rivojlanishimga xizmat qilgan qaynonam bilan ovsinim o'stirgan. Ularga shukronalik yozish kerak, ularga rahmat aytish kerak. Voy, zaryadim. Zaryadim juda ham kam qolibdi. Qizlar, yakunlaymiz. Hammaga rahmat.
Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr. Men shu kunlarda bitta yangilikni bo'lishay siz bilan. Xursandchiligimni bo'lishmoqchiman. Shu kunlarda neyrografika maktabini, asosiy maktabini yakunlash arafasidaman. Yana bitta sertifikat olaman neyrografika bo'yicha. Juda ham xursandman. O'zimni yaxshi ko'raman neyrografika, ammo juda ham ko'p natijalar bergan. Qachon neyrografika olishimga qarab balki sizlarga kurs o'tib beraman. Vaqtim bo'lsa albatta shukronalik kursidan ortsam, shukronalik kursini xotirjam holatga olib kela olsam, bir 10-15 kundan keyin balki o'shanga qarab qolsam, sertifikatim chunki imtihonlarni topshirdik, testlarni topshirdim. Juda ham zo'r natijalarim, endi sertifikatimni kutyapman. Pochtadan kelishini va siz bilan bo'lishaman bu xursandchiligimni. Keyin yuvamiz. Uni neyrografika o'tib. Xo'p, yakunlaymiz. Hammaga rahmat, qizlarjonlar. Keyingi darslarda ko'rishguncha.